Assalomu alaykum. 18 yillik tajribaga ega mutaxassis, psixolog, psixonevrolog Salomat Alisherovna maxsus avtorlik proyekti bo'lgan Salomat Medical klinikasi yangi kelayotgan va avvalgi aksiyalarga ulgurmay qolgan mijozlarining talab va takliflariga binoan bugundan boshlab 31 dekabr 2023 yil sanasigacha barcha turdagi davolovchi muolajalarga 50% chegirma e'lon qildilar. Shoshiling, joylar soni chegaralangan. Salomat Medical salomatlik markazi sizga ushbu kasalliklarni davolashda yordam beradi: MMD, НРС, НКПРС, epilepsiya va tutqanoqning barcha turlari, sindrom Turetta, sindrom Aspergera, DCP, nevrologik tiklar, fobiyalar, паническая атака, stress, depressiya, nevroz, suitsid, shizofreniya, aqliy orqada qolish, jamiki ruhiy va jismoniy qo'zg'alishlar, jumladan farzandingizdagi qo'rqoqlik, giperaktivlik hamda agressiyalarga.